Assalomu alaykum. Bugun eng arzon Damas narxlari bilan tanishamiz. Qanunda boshlaymiz. Qizil Damas bor ekan, yili 98-yil. Narxi 2800 dollar. Yana savdolasa kelishtirib beriladi. Toshkent viloyati Chirchiq tumanida turibdi bu Damas. Telefon raqami 99lik kod bilan 863 47 95. Shu raqamga telefon qilib, probegini, kraska, boshqa hamma narsasini so'rab olasizlar. O'zlari telefonda aytishar ekan. Bu oq Damas sotiladi, narxi 20 million so'm. Ya'ni tushuban beradi yo'lchilaring. Yili 96-yil ekan, birinchi chiqqan Damaslardan. 500 000 kilometr yurgan probegi. Hozir propani bor, haydasa yurar ekan. Urilgan, urilmagani, kraskalari, boshqa hamma ma'lumotlarni telefon qilib gaplashar ekansizlar. Nomeri 97lik kod bilan 310 27 42. Qarshi shahrida turibdi. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Bu qizil Damas sotilar ekan. Samarqandda turibdi mashin. Yili 96-yil, bu ham birinchi chiqqan Damaslardan. 1 million kilometr yurgan va motor qilingan. Hozir probegi 0, metan qo'yilgan, yangi akkumulyator qo'yilgan. Chiqilgan mashin hozir holati zo'r holatda turibdi. 2800 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 93lik kod bilan 729 95 55. Bu Damas Toshkent viloyati Qibray shahrida turibdi. Yili 99-yil. 555 000 kilometr yurgan probegi. Narxi 2700 dollar, holati yaxshi. Metan gazi bor. Telefon qilib gaplashaverasizlar, qolgan narsalarni o'zlari aytishar ekan. Narxini ham kelishtirib beradi. Telefon raqami 90lik kod bilan 960 90 66. Bu Damas naqd 3000 dollarga sotilar ekan, taqalgan narxi shu deyilyapti. Xo'p, yili 96-yil, 712 000 kilometr yurgan. Most, motor, xadavoy, hamma joyi zo'r turibdi deyilyapti. Javob ekan, 3000 dollardan kamiga yo'q ekan. Toshkentda turibdi bu mashin. Telefon raqami 91lik kod bilan 136 39 33. Oq Damas sotiladi, rangi oq, Toshkentda turibdi. Yili 96-yil, birinchi chiqqan Damaslardan bu ham. 325 000 kilometr yurgan, 2800 dollar deyilyapti. Mashinda suyagi butun, motor, xadavoylari, mostlari zo'r turibdi mashinda. Kraskasini bilmayman, telefon qilib so'raysizlar. Xo'p, telefon raqami 97lik kod bilan 604 48 44.
Bu Damas Andijon'da durupta. Yılı 2003 yıl eken 100 bin kilometre yazılgan 2600 dolar değil yaptı. Az yine kâmi bor eken. Lekin maşınlı kâmçilikleri hem bor eken. Haracatlı joylar. İş köp eken garıç. Organizden ki yine haracat kılarsız. Lekin balonları yaş durupta. Sirojni dama sotiladi, rangi oq. Toshkentda turibdi mashin. Yili 99-yil, 700 ming kilometr taxminan probegi. 2950 dollarga sotilar ekan. Mashinda qanaqa ma'lumotlari kerak bo'lsa, telefon qilib so'raysizlar. Hech qanaqa ma'lumot bermagan, telefonda gaplashiladi deyilgan. 97-lik kod bilan 003 24 25. Oqdamas bor ekan sotiladigan. Farg'onada turibdi hozir. Yili 97 yil. 200 ming kilometr yozilgan. Xo'p, 2200 dollar deyilyapti. Oxirgi narxi ekan. Boshqa tushib bermas ekan. Bu mashinda faqat yuk tashish uchun mo'ljallangan qilingan. Sidenalari yo'q, orqa sidenalar yuk tashishga mo'ljallangan, shuqur tayyorlangan mashin. Organizdan keyin ozgina xarajati bor ekan, ozgina shum narsalari bor ekan, ularni xarajat qilasiz. Lekin yurib turgan mashin. Gazi bor ekan, metan o'rnatilgan. Xizmat qilib turgan mashin. Bu yashil Damas Samarqandda turibdi. Chelak tumanida. Xo'p, mashinning egasi faqatgina buni olsangiz baraka topasiz deb aytgan. Qolgan narsalarni telefonda gaplashar ekan. Narxini aytgan 2300 dollar ekan. Telefon raqami 94lik kod bilan 534 39 35. Damas ham sirojni sotiladi, puzarligi uchun. 98-yil ekan, 700 ming kilometr yurgan. Hozir motor qilingan ekan. Gaz o'rnatilgan, 2600 dollar deyilyapti. Mashinaning holati yaxshi ekan. Xo'p, benzinda ham, gazda ham yuradi deyilyapti. Toshkentda turibdi hozir bu mashin. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib gaplashib olasizlar. Telefon raqami 97lik 440 96 24. Qizil Damas sotiladi, G'uzorda turibdi. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida. Yili 99-yil, 400 ming kilometr yurgan mashin. 28 million so'm aytilyapti. Yana savdolashchilarning kelishtirib beradi. Mashina polni bir kraska qilingan, lekin hozirgi holati zo'r. Aybi yo'q, unda xarajati ham yo'q ekan. Olgandan keyin bemalol shuni haydab ketsa bo'lar ekan. Telefon raqami 93lik kod bilan 422 54 65. Yana bitta Damas sotiladi Qashqadaryodan, Qamash shahridan ekan. 98-yil, 700 ming kilometr yurgan, 25 million so'm deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Qolgan hamma ma'lumotlarni o'ziga telefon qilgan paytingiz aytib berar ekan. Telefon raqami 99lik kod bilan 330 59 45.